Keling, bobo, kampir qidiryapsizmi? Kampirni boshimga o'ramanmi? Menga yoshidan zo'ridan kerak. Nimaga bu qizingizni arzonga berib yuboryapsiz? Aybi bormi? Endi to'g'risini aytsam, ko'pi bilan yurib qo'ydi-da. Bizga to'g'ri kelarmikan? Hammaga to'g'ri kelgan, sizga ham to'g'ri keladi. Yoshi ham o'tib qolibdi, qimmat aytyapsiz. Yili eski bo'lsa ham, зато uy qirilmagan, ezilmagan, siqilmagan. Xullas, hali plomba. Garantisi bilan berasizmi? Garantisi bor, bir oy ichida qaynonasi bilan kelisha olmasa ekan, qaytarib olib kelaverasiz, singlisiga almashtirib beramiz. Muddatli to'lovga ham berasizmi? Albatta beramiz. Hozir olasiz, to'lovini keyin bo'lib-bo'lib to'laverasiz. Hamma joyi родной mi, opa? Hech qayer ishirilmaganmi? Bitta labini bateks qilganini aytmasa, qolgan hamma joyi родной. Bir tomchi краска si yo'q, tekshirib olaverasiz, uka. Kechirasiz, ikkinchi qo'l bo'lsa ham arzon variantlar ham bo'ladimi bu bozorda? Ha, albatta. Mana shu tarafga borsangiz, beva ayollar qatori bor. Rahmat sizga. Qizingiz nimaga ajrashgan o'zi? Qo'ling singir iflos eri ichib kelib juda ko'p urardi. Bechora qizimni ko'karmagan joyi qolmasdi. Yo'q, e, удар yeganmi? Страшный bo'lmaganmikan? Yo'q, e, arzimagan пятно lar bo'lgan desa, lekin ichiga o'tmagan. Bechora qizim eri o'lgandan keyin 5 yil ko'chaga chiqolmadi. 5 yil uyda o'tirdimi? Yo'q, e, uyda emas, ham qamoqda o'tiruvdi. Bir hafta oldin chiqardik, uka. Зато hozir programmasini обновление qilganmiz. Endi umuman eriga gap qaytarmaydi, qaynonasini hurmat qilish funksiyalarini ham qo'shganmiz. Barakami? Baraka. Mard yigit ekansiz. Sizga bonusiga ikkita bolasini ham qo'shib beramiz.